assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun ozish to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz ozishning turli xil tavsiyalari parhezlari bor bular ochlik bilan ozish olti mahal ovqatlanib ozish suv yordamida ozish grechka yordamida gurunch yordamida va hokazo parhezlar yordamida ozish haqida har xil tavsiyalar bor shulardan biri ochlik bilan ozish to'g'risidagi ma'lumotlar bilan bugun tanishing avvalo bilishimiz kerak bo'lgan narsa uzoq vaqt butunlay och yurish sog'lik uchun xavfli lekin vaqt bo'yicha ochlikni saqlash qoidalariga rioya qilgan holda ozish mumkin bu juda ham ro'zaga o'xshab ketadi bir sutkada yigirma to'rt soat bo'lsa shundan o'n olti soat och yurib keyin taom iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi mana shu o'n olti soatni ichida faqat suv ichish mumkin bunday ochlik bilan ozishni turli variantlari bor ya'ni o'n olti soat och yurib sakkiz soat ichida taom iste'mol qilish yoki yigirma soat och yurib to'rt soat ichida taom iste'mol qilish va hokazo o'zingizga uh, mosini yengilrog'ini tanlab olishingiz mumkin bo'ladi eng ko'p qo'llaniladigan variant bu o'n olti soat ochlik hisoblanadi mana shunday dietada qanday o'zgarishlar organizmingizda kuzatiladi bular bilan tanishib oling ya'ni o'n olti soat och yurib ochlik saqlaganingizda mushaklaringizga zarar yetmasdan o'zasiz moddalar almashinuvi tezlashadi ya'ni ovqat hazm qilish organlari tezlashib yaxshi ishlab boshlaydi bundan tashqari yurak qon tomir kasalliklari va qandli diabet kasalliklarini oldini olasiz asab tizimini mustahkamlaydi va shamollashlarga qarshi organizm kurashishku kurashishini kuchaytiradi miya faoliyatini yaxshilaydi organizmdagi zaharli va keraksiz moddalardan tuzlardan xalos bo'lasiz mana shunday o'n olti soat och yurishni siz o'zingizga moslab olishingiz mumkin masalan ertalabdan uh, kechgacha o'n olti soat vaqtni hisoblab chiqishingiz yoki uyqu vaqtingizdagi o'n olti soatni hisoblab chiqishingiz mumkin eng ma'quli mana shu o'n olti soat uh, vaqtni ichiga uyqungiz ham kirsa sizga mana shu o'n olti soat vaqtni o'tkazishingiz oson kechadi buning uchun kechki ovqatni soat uchda yoki to'rtta uh, ovqatlanishingiz kerak kuchingiz yetishiga qarab hisoblab chiqasiz va uh, ertalab soat yetti sakkizlarda ovqatlansangiz o'n olti soatni hisoblab chiqqan bo'lasiz va mana shunday vaqtni uh, taom yemasdan o'tkazgan bo'lasiz ko'proq natijaga erishish uchun bunday o'n olti soatni ayrimlar uzaytirishadi ya'ni yigirma soatga yigirma uch soatga uzaytirib ko'proq och yurishadi mana shunday ochlik bilan ozishga erishishadi ochlik bilan ozish parhizlari hammaga ham to'g'ri kelmasligi mumkin chunki kimgadir yoqadi kimgadir organizmi ko'tarmaydi shuning uchun faqat o'zingizga mos bo'lsa ochlikka chiday olsangiz mana shunday o'zingizda yengilliklarni his qilayotgan bo'lsangiz ochlik parhezlarini tutishingiz mumkin bunday ochlik parhezlari o'n olti soatda ovqatlanmaysiz qolgan sakkiz soatda ovqatlanasiz unda ham kaloriyalari pastroq taomlarni iste'mol qilishingiz kerak ko'proq suv ichishingiz kerak bo'ladi har qanday ozish dasturlarida har qanday ozish parhezlarida siz birinchi o'rinda e'tibor berishingiz bo'lgan narsa bu sizning sog'ligingiz ya'ni anemiya bo'lib qolmasligingiz yoki vitaminlar yetishmasligi kabi kasalliklarni o'zingizga orttirib olmasligingiz kerak bundan tashqari ko'pincha och yurganda yoki parhezlarda gastrit va boshqa oshqozon ichak kasalliklari kelib chiqadi shuning uchun albatta qat'iy amal qilmasdan bu holatingizga qarab bunday parxezlarni va dasturlarni ko'rib chiqib yaxshilab o'rganib keyin o'zingizda qo'llab ko'rishingiz kerak agar yoqmayotganini sezsangiz darhol to'xtatib boshqa bir parhes turiga o'tishingiz kerak bo'ladi